Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Qarangki, bir hafta o'tib, siz bilan yana efir orqali ko'rishib turibmiz va biz bundan behad mamnunmiz. Assalomu alaykum. Sog'liqni saqlash vazirligi hamda O'zbekiston telekanali hamkorlikda tayyorlayotgan Xasta bo'lmang dasturining navbatdagi soni efirda. İnsan tanasının en nazik asası, dünyanı anglatuvchi ve atrofda bo'layotgan voqelikka o'z munosabatini bildirishi uchun vosita sifatida xizmat qiluvchi a'zo bu ko'zdir. Albatta insonning ko'zida qandaydir muammo bo'ladigan bo'lsa yoki ozgina o'zgarish sezadigan bo'lsa, bunga befarq bo'lmasligi kerak. Aks holda mana shu arzimas muammo katta va katta muammolarni keltirishi mumkin. Shoshmang. Siz hozir televizoringizni sozlashga harakat qilyapsizmi? Meni tasvirim xiralashdimi? Aslo shoshilmang. Biz albatta siz uchun bu dunyoni ko'zni xira holatda ko'radigan insonlar qanday anglashini bildirish maqsadida o'zimiz mana shunday holatni uyushtirdik. Sizni televizoringiz soz va siz Xasta bo'lmang dasturini tomosha qilyapsiz. Biz esa bugun dastur orqali sizga aynan ko'zda uchraydigan kasalliklar haqida axborot beramiz. Buning uchun studiyamizga tibbiyot fanlari doktori, professor Azamat Yusupov boshchiligidagi Respublika ixtisoslashtirilgan ko'z mikrochirurgiyasi ilmiy-amaliy tibbiyot markazi jamoasini taklif qilganmiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Jamoa tayyor, to'g'rimi? Evet. Shunday ekan azizlar, ekran oldiga yaqinroq kelasiz va kerakli qog'oz va qalamni tayyorlab olasiz. Sababi bugun ko'rsatuvimizda aynan sizni qiziqtirgan savollarni javobini birgalikda topamiz va sizga taqdim etamiz. Azizlar, efirda Xasta bo'lmang dasturi. Eslatib o'tamiz, bugungi mavzumiz ko'z kasalliklarini oldini olishga qaratilgan. Va dastlabki savolimizni biz Respublika ixtisoslashtirilgan ko'z mikrochirurgiyasi ilmiy amaliy tibbiyot markazi direktori, tibbiyot fanlari doktori professor Azamat Yusupovga beramiz. Azamat aka, yaqin kunlarda Belarusiya davlatidan bir qator mehmonlarni kutib oldik va bir muddat ular O'zbekistonda o'z faoliyatini davom ettirishdi. Bilasizmi, shunday holatni kuzatdim. Ba'zi bir shu mehmonlarimiz orasida bir necha kundan so'ng negadir ko'zim quruqlashib ketyapti, ko'zim qichishmoqda degan shikoyatlarni qilishdi. Mehmonlarimizning ko'zlarini quruqlashishi O'zbekiston havosining ta'sirimi yoki qandaydir boshqacha sabab bo'lishi mumkin? Albatta, bu Belarusiya bilan ob-havosi O'zbekistonniki farqi bor. Namlik darajasida va havo haroratini darajasida farqi bor. O'sha farqi bo'lgani uchun Yevropada oldin yashagan odam O'zbekistonga kelgan zohoti birinchi navbatda shu ko'zi qizarishi, qichishi va qum tiqilishi sezadi. Bu tabiiy bo'lishi mumkin, lekin bu kasallikning ham belgisi bo'lishi mumkin. Aha. Bu narsani endi tekshiruvlardan asoslanib keyin qo'yiladi bu. Kasallikning belgisi bo'lishi mumkin dedingiz, lekin hali kasallik deganingiz yo'q. Lekin biz bilamizki, quruq ko'zlar sindromi degan ibora bor va u o'ziga bir nechta simptomlarni oladi. Biz bugungi kunda aynan mana shunday holatni kasallik sifatida e'tirof etishimiz mumkinmi yoki aynan kasallik bo'lishi uchun yana qo'shimcha qandaydir belgilari bo'lishi kerakmi? Quruq ko'z sindromi bu hozirgi kunda bu tashxis. Bu kasallik hisoblanadi. Kasallik. Albatta. Bu sindromali kasallik hisoblanadi. Uni albatta davolash kerak. O'zini o'ziga yarasha xususiyatlari bor va davolash usullari ham mavjud. Endi quruq ko'z sindromi dedingiz, ya'ni ko'zi misol uchun quruqlashishi, qichishi kabi holatlar deb bilamiz-da, buni biz kasallik deb o'ylamasdik. Misol uchun men shifokor sifatida ham hozir siz tashxis sifatida namoyon bo'ladigan kasallik demoqdasiz. Bunda yana qanaqadir belgilari bormi? Ko'proq kimlarda uchraydi bu? Buni tushunish uchun sog'lom ko'z bilan shikastlangan ko'zni misolida keltirishimiz mumkin. Qanaqa qilib ko'z yoshi paydo bo'ladi ko'zda? Mana mashinada suv sepasiz-ku, kirlanganda artib turadi oynani. Xuddi shunaqa bizni ko'zimiz ham pirpirlashi shu tozalash hisoblanadi. Ham ko'z bezlari suyuqlik chiqarib, buni namlashtirib qo'yadi. Ko'z yosh bezlarining faoliyati. Albatta. Mana bu shoh parda deyiladi. Bu usti qismi. Shu shoh parda doimiy suv va nam bo'lish kerak. Bu agarki bir yarim soatdan daje ko'p agarki quruq qolib ketsa, namlashtirib turmasa, bu kasallikka olib kelishi ehtimoli bor. Bu bo'lmasligi uchun
Allah Taala shunaqa yaratgan bizni ko'zimizni pirpiratgandan keyin bu namlashtirib qo'yadi. Namlashtirib qo'yganda bu o'sha sezgular quruqlanish degan simptom ham bu xiralashishga ham olib kelishi mumkin. Endi bu bez kamroq suyuluv chiqaradigan xususiyati ham bor. Bu ham kasallik. Bu ham quruq o'z sindromiga olib keladi. İkincisi bu meybomi bezlar bor. Meybomi bezlar pastki havoda va tepa havoda bo'ladi. Bu meybomi bezlar yog' chiqaradi. Shu qurishi vaqti bo'ladi. Misol uchun siz yumdingiz, ochdingiz ko'zingizni. Yumgan ochganingizda qachonki yumasiz. Yumgan paytingiz bo'ladiki, qachonki shu namlik quruqlanishni boshlasa, bu avtomatik bekiladi. Bu narsa agarki bezlari yaxshi ishlab, o'sha yog'ini normal holatda chiqarsa, bu ko'z yosh uzoq vaqt 11 sekunddan ko'proq ushlash kerak. Agarki 11 sekunddan kamroq yumilishi bo'lsa, unda demak bu quruq ko'z sindromining belgisi bo'ladi. Ba'zi bir odam bilan gaplashsak, juda ko'p ko'zini yumadi-da. Mana demak, bu odamlarda siz aytayotgan holat kuzatilayotganlik haqida gumon qilsak bo'ladimi? Bo'ladi. Faqat biz endi differensial diagnostik qilishimiz kerak. U uchun tashxis qo'yish uchun maxsus tekshiruvlar bor. Maxsus tomchani tomizamiz bemor ko'ziga va vaqtini ko'ramiz. Qachon bu quruqlanish paydo bo'ladi? Shu quruqlanish paydo bo'lgan zahoti biz timerga bosamiz, qaraymiz 10 sekund yoki 11 sekunddan ko'proqmi, kamroq. Agarki bu 11 sekunddan kamroq bo'lsa, demek bu quruq ko'z sindromining boshlanishi. Siz bilan gaplashganimizdan keyin ko'zim 11 sekund ochayotganim yo'q. Har 5-6 sekundda ko'zim yumilib ketyapti. Yo'q, endi hozir studiyamizda maxsus chiroqlar bor. Ular ham ta'sir qiladi. Tabiiy. Bu tabiiy holat. Tabiiy holat. Lekin qo'rqmasligi mumkin. Qo'rqmasangiz ham bo'ladi, lekin tekshiruvlardan o'tkazsangiz yaxshi bo'ladi. Ko'z o'zini himoya qilishga harakat qiladi. Demek bu tezroq yumish va ko'proq bez chiqarishga harakat qiladi yoshini. Bu yoshlanish ikkinchi belgisi. Uchinchi belgisi qum tiqilish. Bu ham bo'lsa, bu o'sha komfort holat bo'lmasligi aniqlanadi bu bemorda, ham shikoyat qiladi shu narsaga. Yana bitta belgisi bor, ko'z qizarishi boshlaydi. Ko'pincha bemorlar keladiki, meni ko'zim qizaryapti deydi. Nimaga meni ko'zim qizarishi kerak degan shikoyat beradi. Bu degani, demak, biz aniqlashimiz kerak. Nimadan bu narsa paydo bo'ldi? Birinchisi, shamollash biz bormi yo'qmi aniqlashimiz kerak. Shamollash agarki bo'lmasa, unda keyin bezlan chiqarishini biz albatta ko'rishimiz kerak. Bu maxsus tekshiruvlar ham har bitta bizga murojaat qilgan bemorga ham o'tkazishimiz shart. Davolash uchun biz albatta bilishimiz kerak, nimani hisobidan bo'ldi. Agarki bu faqat havo haroratidan yoki hozirgi kunda ko'p mobil usullar bilan foydalanamiz. Bu telefon bor, kompyuter bor, televizor ko'ramiz, ko'p informatsiyamiz shu gadjet orqali keladi. Bu gadjetdan foydalanganda kompyuter va monitorga qaraganda mavi rang chiqadi o'sha monitordan. O'sha mavi rang bu avvalambor o'sha quruqlanishga ham olib keladi. Ham ko'pchilik mana odatimiz bor, yotishdan oldin biz telefon bilan foydalanamiz. Bu ham bir zarar. To'g'ri. U birinchidan o'sha quruq ko'z sindromiga ham olib kelishi mumkin. Ikkinchidan uyqusizlikka olib kelish sabablari gadjetlardan chiqayotgan nur melatonin chiqarish kamayishiga olib keladi. Shuni asosida uxlash muddatlarimiz ham cho'zilib ketadi, uxlamaymiz. O'sha men tavsiya etardim, 1 soat, 2 soat uyqudan oldin bunaqa ilovalar bilan foydalanmaslik va monitorga qaramaslik. Ha, tushunarli. Demak, uyqudan oldin ko'zga ham ozgina dam berish, orom berish kerak ekan, sababi uyqingiz tiniq va mustahkam, qattiq bo'lishi uchun, demak, mana shunday gadjetlardan yoki sun'iy nur beruvchilardan kamroq foydalanishimiz kerak ekan. Azamat Farhadovich, bizda bir gap bor, tabib emas, boshdan o'tkazgan tabib deyishadi. Mana studiyamizda mehmonlarimiz tashrif buyurishgan, hozir ularga yuzlanmoqchiman. Aynan biz sanab o'tgan belgilar, muammolar sizni ham hayotda kuzatilganmi? Ya'ni sizni ko'zlaringizda ham mana shunday holatlar bo'lganmi? Marhamat, savol bo'ladigan bo'lsa murojaatchilarimiz. Telefonga ko'p qarasam, kompyuterda uzoq vaqt ishlasam, ko'zim qizarib, qichishadi.
Kechki payt ko'zim qizaradi. Xasta bo'lmang dasturi orqali to'g'ridan to'g'ri bizning muxlislarimiz o'zlarini tekshirtirish imkoniyatiga ega bo'ladilar-da. Agar ruxsat bersangiz, keling hozir bizga aynan savol yo'llagan bizning muxlisimizni taklif etsak va jarayonni aynan mana shu qaysidir uskunada davom ettirsak. Keling. Albatta. Rahmat. Sizni ham taklif etamiz. Anacha, tushuntirib bersangiz, bu qanday apparatura, bu qanday tekshiruv usuli? Bu haqda azgina gapirib berasizmi azamatlar xalqiga? Demak, bu tirik shlampa deyiladi. Ko'zning oldi qismini ham orqa qismini ko'rsa bo'ladi. Bu asos uskuna bilan quruq ko'z sindromini aniqlasa bo'ladi. Demak, aniq tashxisni mana shu uskuna orqali qo'ysak bo'ladi. Albatta. Demak, bugun hozir to'g'ridan to'g'ri xasta bo'lmang dasturida tibbiyot fanlari doktori professor Azamat Farhadovich Yusupov tomonidan mana shu mehmonimizni ko'zlarni quruq ko'zlari sindromi kasalligi bo'yicha tekshirish jarayoni boshlandi. Demek bana başlarda tashxis qo'yish uchun unaqa ko'p vaqt ham ketmaydi. Lekin biz birinchidan qaradik, chunki miyboning bezlar yog' chiqaryapti. Yaxshi yog'ni chiqaryapti. Lekin bularda quruqlanish sabablari ozgina sal boshqacha sabablari bor. Bu sabab ko'proq noto'g'ri foydalanish. Telefon, televizor va boshqa kompyuter ko'p shug'ullansangiz, shu sizda shunaqa shikoyat paydo bo'ladi, to'g'rimi? Agarki siz faqat, misol uchun, dam olish kunlarida toza havoga chiqib, sport bilan shug'ullansangiz va boshqa narsalar qilganingizda bu narsa sezilmaydi, to'g'rimi? Demak, asosiy o'sha ish tartibingizni, kun tartibingizni siz to'g'ri belgilab olishingiz kerak va shu shikoyatlaringiz bo'lgan paytida shu namlashtiradigan tomchalarni foydalanish. Endi agar jarayon tugagan bo'lsa, sizni yonimizga va albatta mehmonimizni ham taklif etmoqchiman. Rahmat. Sizga bir savol bermoqchi edim. Ko'z tomchilaridan o'zi foydalanganmisiz? Ha, bo'lgan, foydalanganman. Shifokorga murojaat qilib ko'z tomchisini tanlaganmidingiz yoki o'zingiz xohishingiz bo'yicha aptekaga yoki dorixonaga kirib, ularning tavsiyasiga ko'ra tomizganmidingiz? Yo'q, doktorga ko'rinib. Mana shu ko'z tomchilarini ham tomizish ketma-ketligi, uni tartibi, uni qanday qilish mexanizmi bor ekan. Albatta, agar u noto'g'ri tomizinadigan bo'lsa, dorixonadan olingan ko'z tomchilari bekorga sarf bo'ladi. Ikkinchidan esa inson uchun umuman nafi bo'lmas ekan. Bir necha soniyalardan so'ng sizga aynan mana shunday qimmatli ma'lumotlarni yetkazamiz. Efirda xasta bo'lmang dasturi va studiyamizda amaliy jarayon davom etmoqda. Studiyamizga Murod Temirovni ko'z tomchilaridan qanday to'g'ri foydalanish texnikasini ko'rsatib berishlari uchun taklif qilganmiz. Marhamat. Ko'z tomchidan foydalanish uchun sharoitda avvalambor qo'llarni sovunlab, yaxshilab yuvish kerak bo'ladi. Shifoxona sharoitida bo'lsa, maxsus hamshiralar yoki shifokor tomizib qo'yish uchun mumkin. Buncha albatta bir martalik qo'lqopdan foydalanish kerak bo'ladi. Ko'z tomchilari o'zi maxsus joyda quyosh nuri to'g'ridan to'g'ri tushmaydigan salqin joyda saqlanish kerak va ochilgan ko'z tomchilari saqlash muddati bor. O'zini maxsus yo'riqnomasiga yozilgan bo'ladi saqlash muddati. Buning uchun flakon olinadi, himoya qilingan bo'ladi tashqi muhit ta'siridan flakon usti olingandan keyin o'sha bemorni pastki qovog'ini pastga tomiziladi va ichki burchagiga bir tomchi tomiziladi. Ha, ichki burchagiga. Ichki burchagiga bir tomchi tomiziladi. Shohpardaga to'g'ridan to'g'ri tomizilmaydi yoki ko'z olmasiga to'g'ridan to'g'ri tomizilmaydi. Chunki bunda bu o'sha nerv hujayralariga boy bo'lgani uchun bu qavatli tomizgan tomchini sezadi bemor. Ichki burchagiga bir tomchi tomizsa, tomchi o'zi o'sha ko'z olmasini harakati natijasida tarqaladi va kerakli qismlarga so'raladi. Buni kuniga necha mahal tomizishimiz kerak? Ko'z tomchilari shifokorni tavsiyasiga qarab. Bir mahal tomizilgan ko'z tomchilari bor, ikki mahal tomizilgan ko'z tomchilari bor. To'rt mahal tomizilgan yoki uch mahal tomizilgan, albatta shifokor tavsiya qilgandan keyin shunga qarab tomiziladi. Hozirgan muddati ham shifokor tomonidan belgilanadi. Chunki ko'z tomchilari
ne toxtosuz tamiz bo'lmaydi. Albatta shifokor maslahati bilan muddatiga qarab tamizlanadi. Tushunali. Azamat Farhodovich, yana sizga murojaat qilmoqchiman. Maxsus ko'zoynaklardan foydalanish qanchalik samara beradi? Chunki hozir bilamizki, o'sha optika do'konlarida aynan ko'zoynakni ham turli xillari tavsiya etiladi-da. Masalan, nur qaytaruvchi, nurni o'zida saqlab qoluvchi, himoyalovchi degan turli xil reklama usulida tavsiya etiladi. Mana shularning foydalari qanday bo'ladi? Albatta, bu himoya qilish ko'zni zarur. Himoya qilish uchun avvalambor ultrafiolet nurdan saqlanishimiz kerak. Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri quyoshga qarab bo'lmaydi. Yo'q, nafaqat to'g'ridan-to'g'ri. Umuman ko'chaga chiqqaningizda kunduzi nur asraydigan ko'zoynak taqsangiz, bu uju foyda. Birinchi qadam shundan boshlash kerak. Har xil turlari bor buni. Agarki kompyuterda yoki televizorda himoya qildirmoqchi bo'lsangiz, ko'z ko'rish qobiliyatingiz yaxshi bo'lgan taqdirda ham saqlanuvchi antiblik ustamasi bor. Mana misol uchun mana ko'zoynagimda shu narsa bor. Har bitta ko'zoynakda bo'ladi. Uni minus plusiga qaramasdan qisi bo'ladi. Ham shu himoya qilib turadi kompyuterda va misol uchun mashina haydaganingizda qarama-qarshi kelayotgan mashinaning qorong'ida ham nurlarini bu ushlaydi. Qaytaradi. Ba'zi bir qizlarimizga ko'zoynaklar yoqmaydi-da, shifokorlar linzalar taklif qiladi. Shu ko'zoynak bilan linzani farqi bormi? Buni ikkalasi ham birdek himoya qiladimi yoki qaysi biri taqqanimiz afzalroq? Yaxshi savol berdingiz. Ko'zoynakdan yaxshi afzallik yo'q. Eng zo'ri baribir ko'zoynak. Linza bu endi ayollar ko'proq foydalanishadi, o'g'il bolalar ham foydalanishadi, lekin zarari ko'proq uni. U ko'zni ichiga qo'yiladi. Albatta, bu xuddi yod jismdagi ko'zdagi quruqlik sindromini ham chaqirishi mumkin. Albatta, eng ko'p uchraydigan kontakt linza foydalanadigan bemorlarda quruq ko'z sindromi bo'ladi. Oldini olish uchun faqat ko'zoynak bilan foydalanish kerak. Kontakt linzalardan keyin maxsus operatsiyalar agarki biz o'tkazmoqchi bo'lsak, misol uchun hozircha ko'p o'tkaziladigan lazer nurli refraksion operatsiyalarimiz bor. Ular yoki oddiy misol uchun kataraktani qilish yoki boshqa operatsiyalarni o'tkazishdan oldin biz bir oy oldin tavsiya qilamiz linzalar bilan foydalanmaslik. Asob uskunalarni aldaydi. O'sha refraksion noto'g'ri ko'rsatkichlar beradi va operatsiya noto'g'ri bo'lishiga ham sabab bo'ladi. Tushunarli. Shu o'rinda mehmonimizga ham savol bermoqchi edim. Hamma narsa tushunarli bo'ldimi? O'zingiz uchun kerakli ma'lumot ola oldingizmi? Salomat bo'ling. Biz sizga ham minnatdorchilik bildiramiz. Albatta, markazning faoliyati bilan tanishib borar ekanmiz. Shu o'rinda hammani qiziqtirgan savol bor. Bugungi kunda ko'z mikroxirurgiyasi sohasida hamkorlik ishlari qanday yo'lga qo'yilgan va bugungi kunda butun dunyoda amalga oshiriladigan operatsiya jarayonlari, davolash muolajalari va aynan davolashga yondashuv, kasallikka yondashuvlar qay darajada rivojlangan va biz qo'rqmasdan yutuqlarimizni dunyoga tenglashtira olamizmi? Azamat Farhodovich, bu savol shubhasiz sizga bo'ladi. Albatta, oftalmologiya tez rivojlanayotgan dunyo bo'yicha soha hisoblanadi tibbiyotda. Bugungi kunda eng ko'p islohotlar, ko'p yangiliklar bizning sohamizda bo'lyapti. Mana sun'iy intellekt ham kirib kelyapti tibbiyotga. Sun'iy intellekt eng birinchi mana ko'z bilan bog'liq kasalliklarga ham bag'ishlangan hozir. Bugungi kunda 25 tadan ko'p davlatlar bilan bizani hamkorligimiz bor. Shu hamkorlarimiz orqali har yil biz xalqaro kongress o'tkazamiz. O'tgan yili shu kongressimizda 1760 ta mehmonlarimiz qatnashdi. Shundan 54 ta davlatdan kelgan mutaxassislar shaxsan o'zligi kelishdi. Va shu mehmonlarimiz Samarqand shahrida kutib oldik. Biz bugungi mehmonimiz ham har yil bizning kongressimizda qatnashadi. Hurmatli Nijniy Novgorod bosh mutaxassisi, bosh oftalmolog, tibbiyot fanlari nomzodi, oftalmologiya bo'yicha lazer jarrohlik bo'yicha direktori klinikasi Mazunin Igor Yuriyevich. Albatta, ular biz bilan Zoom da aloqada chiqdilar. Eslatib o'tmoqchiman, faqatgina xasta bo'lmang dasturi orqali to'g'ridan-to'g'ri biz chet elning eng ilg'or va malakali mutaxassisi bilan jonli ravishda bog'lanamiz va studiya orqali
qiziqtirgan savollarni javobini mehmonimizdan olamiz. Dobriy den, Igor Yuryevich. Assalomu alaykum, solnechnyy Uzbekistan. Zdravstvuyte, dorogiye druzya, dorogiye kolegi. Здравствуйте еще раз. Мы очень рады видеть в нашем эфире вас, и ваше участие для нас очень важно. Мы наслышаны, что вы очень хорошо сотрудничаете с нашими специалистами Республиканского специализированного центра микрохирургии глаза. Хотелось бы задать вопрос. Вы сотрудничаете с нашими центрами только в сфере оказания услуг по офтальмологии, или у вас есть совместные научные труды или перспективы? Планы. Ну, с Азаматом Фархатовичем мы знакомы с 2003 года, угу. Поэтому наша дружба, она уже практически перешла в определенное даже братство. Угу. Наша дружба длится уже десятилетия, и в последние 4 года я очень плотно и совместно работаю непосредственно с ним и с его центром. Угу. В позапрошлом году был большой тур, даже такой врачебный получается, Ташкент, Бухара, Самарканд, угу. Где были мастер-классы, где были лекции, где были показательные операции. Я был поражен и в какой-то степени даже восхищен уровнем оборудования и головного учреждения, и филиалов. Спасибо большое. Я хотел еще такой вопрос задать. Как вы наши возможности можете оценить? Да. Могу сказать с полной уверенностью, проехав более 40 стран, что уровень оснащения непосредственно по лазерной хирургии, по моей узкой специальности, он соответствует высшим мировым стандартам Европы и Соединенных Штатов. Могу точно сказать, что в течение ближайших 5, может быть, там ближайших 7 лет не из Узбекистана народ поедет лечиться, а поедут они к вам в настоящий момент. Почему? Потому что уровень именно оснащения, уровень оборудования, он очень высокий. Офтальмология – это высокотехнологичная наука. Вы сами понимаете, что если в самолете, допустим, летит фельдшер и летит академик, то он может оказать только первую доврачебную помощь. То же самое касается именно высокотехнологичной, высокопрофессиональной помощи. Какой бы ни был доктор хороший, но если не на чем ему работать, то он не окажет эту помощь. И второе и самое главное, что благодаря теперешнему современному действующему главному офтальмологу республики, после того, как было закуплено это оборудование, открыт максимально зеленый свет для молодежи. Вы же понимаете, что если молодой доктор понимает, что он делает головой, что он делает руками, и если ему есть над чем работать, то это огромная перспектива, потому что именно за молодежью будущее. У них совершенно другое мышление. Нужно заниматься наукой, защищать кандидатские, докторские диссертации. Вот. А с таким руководителем, я думаю, что это будет достаточно успешно и достаточно быстро выполнено во всех объемах для Республики Узбекистан. Я бы хотел еще раз поблагодарить вас за то, что вы уделили свое драгоценное время. Будем надеяться, что наше сотрудничество будет еще много лет продолжаться, и совместные операции, совместные научные труды и совместные консультации наших больных будет осуществляться во благо здоровья нашего населения. Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо большое. До свидания, Рахмат. Спасибо. Efirda hasta bo'lmang dasturi biz davom etamiz. Studiyamizga tibbiyot fanlari doktori, professor Karim va Muassar Hamidovnani taklif qilganmiz. Ezozbek Xayrotov Hamidovnani bilasizmi? Biz e'lon qilishimiz ham shart emas, sababi bu insonni qilgan yutuqlari, qilgan ishlari va aynan davo topgan bemorlari, minnatdor bemorlari juda ham yaxshi tanishadi. Men bejiz bu ko'zoynakdan boshlamadim. Azamat Farhadovich aytdilar, ko'z og'risa ham, og'rimasa ham ko'zoynakdan foydalangan bu foydadan xoli emas dedilar, lekin men bilaman, bu faqatgina o'sha miopiya kasalligida, ya'ni ko'zni ko'rish o'tkirligi buzilgan holatlarda aynan tashxis uchun kiyiziladigan ko'zoynak hisoblanadi. Savolni ham aynan shundan bermoqchi edim sizga. Bemorlarni shu yerda ham ko'rdingiz, studiyamizdagi ketma-ket bizning mehmonlarimiz sizni qabulingizda bo'lishdi. Ular orasida eng ko'p uchrayotgan kasallik deymizmi, holatmi, bu qaysi holat? Biz mana ko'p ko'ruvlarda ham bunga guvoh bo'ldik. Bu turli refraksion anomaliyalari va ularning ichida aynan miopiya.
deb degan xastalik ko'pchilik menimcha bilsa kerak. Buni uzoqni yaxshi ko'rmaslik. Nurlar optik muhitlardan o'tib, ko'zi tiniq optik muhitlari mavjud. Bu shohparda, gavhar, shisasmon tana va ular hammasi to'rpadan markaziga to'planishi kerak. Sariq dog'da o'shanda inson yaxshi 100% ko'rishi mumkin. Vaholanki miopiya xastaligiga chalingan insonlarni nur sindirish kuchi kuchli bo'lganligi uchun bu fokus to'rpardadan oldin to'planadi va shu tufayli ko'rish yaxshi bo'lmaydi. Uni to'g'rilash uchun insonga linza taqishimiz kerak va shu linza qo'yganimizda nurlar to'g'ridan to'g'ri o'sha to'rpardaga to'planadi. To'rpardan markazga va inson yaxshi ko'radi shu bilan. Tushunarli. Hozir ko'rsatuvimiz boshida bir bolakayni tashxisladingiz, mana shu stolda o'tirdi va ko'rikdan o'tkazdingiz. Agar ruxsat bersangiz, shu bolakayni oyijonlari bilan taklif etsak va bu bolada qanday o'zgarishlar borligini birgalikda sharhlasak. Yaxshi bo'lardi. Kim? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bolamni har doim ko'rikdan o'tkazaman aslida. Bu yerga yana takroran olib keldim chunki bu bolada 4 yoshidan boshlangan. Biz bog'cha paytida, misol uchun gadjetlarni tomosha qilganda bilmaymiz, misol uchun yaqindan ko'rsa ko'zini uncha qismasdi, lekin bog'chapalar ko'p takrorlashdi. Aynan televizordagi multfilmni ko'rganda juda ham ko'p shu holat takrorlandi va shu maqsadda mana shu shifokorga murojaat qildik. Boshida shu farzandni sog'lig'idagi o'zgarish bo'lgandan keyin onada xavotir paydo bo'ladi. Shu yoshligidan misol uchun maktabga boradigan bola achki taqsa, ko'zoynak taqsa, misol uchun bolalar mazah qilishi mumkin yoki qanaqadir diskomfort bo'lishi mumkin bolada deb o'ylashi mumkin, lekin shu ko'riklarni o'tkazgandan keyin amin bo'ldimki, mana shu ko'zoynakni aynan 6 oydan keyin ko'zoynak taqqandan keyingi o'zgarishlarni ko'rib o'zim hayron qoldim. Chunki ko'zoynaksiz ko'ra olmagan narsalarni 6 oydan keyin ko'zoynak bilan ham, ko'zoynaksiz ham bemalol hammasini sharhlab berdi. Shunaqa bo'lishi mumkinmi? Mana shu ko'zoynakni taqish bilan ham kasallikni orqaga qaytarish yoki tuzatish jarayoni haqida gapiryapti. Bo'lishi mumkinmi shunaqa? Ba'zi paytda shunaqa kuzatiladi. Vaqtida agarda kasallik aniqlanib, unga to'g'ri oynalar tanlangan bo'lsa, bu kasallik sekin-sekin orqaga qaytishi mumkin kam hollarda. Va undan tashqari boshqa davolar ham albatta o'tkaziladi. Kompleks davo bo'lish kerak bu yerda. Masalan, spazm akkomodatsiyani zo'riqishi bo'ladigan bo'lsa, yoki spazm deymiz, unda demak tomchilar buyuriladi o'sha spazmni bartaraf etish. Va undan tashqari boshqa vitamin terapiya, boshqa preparatlar beriladi va shular hammasi undan tashqari o'yinlar, kompyuter o'yinlar ham buyuriladi. Shuni hammasining ta'sirida bu holat yaxshilanadi albatta. Ismlari nima? Asadbek. Asadbek, yaqinroq keling. Keling, Asadbek keling, menga yaqinroq keling. Asadbekni tekshirganimizda biz bolada miopik astigmatizm borligini aniqladik va mana onalarini gaplaridan va Asadbek bilan o'zlarida bilan suhbatlashganimizda shuni bildikki, o'sha 4-5 yoshdan boshlangan ekan bu holat. Uzoqni yaxshi ko'ra olmaydi bilganlar va vaqtida mana oilalari shifokorlarga, oftalmologga murojaat qilib, ularga ko'zoynak tanlangan. Va bugungi kunda mana birinchi sinfda o'qiyotganlar birinchi partada o'tiraman deb gapirib berdilar va oynada 100% ko'rib atrofdagi muhitni hammasini yaxshi ko'ryaptilar. Asadbek, telefonni yaxshi ko'rasizmi? Yo'q. Yo'q. Bu holat kuzatilgan paytda onalarga, ota-onalarga ham tavsiya beriladi, to'g'rimi? Mana shu tavsiyalar orasida aynan mana shu gadjetlardan foydalanishni cheklash va cheklaganda ham qancha muddatga cheklash degan tavsiyalar beriladimi? Sizga berilganmi shu tavsiya? 15 daqiqa, 20 daqiqa agar gadjetdan foydalansa, chunki foydalanmaslikning iloji yo'q. Hozirgi axborot texnologiya asrida bolalar kontentni ko'rishi kerak, yangi bilimlarni olishlari kerak va 15-20 daqiqadan keyin o'zim shu limitni belgilayman va shundan keyin to'xtatamiz. Boshqa o'yinlarga yoki bir mashg'ulotlarga chalg'igandan keyin eng yaxshi o'zi mashq menga maslahat berishgani bu aynan ko'chaga qarab uzoqdagi obyektga va yaqindagi obyektga qarab ko'zni mashq qilish. Bu aynan ko'zni charchog'ini oladi va mana ko'zni nurafshonligi ham yaxshilanishi ham mancha shundan bo'lsa kerak. Tushunarli. Endi Azamat Farhat sizga murojaat qilmoqchi edim. Bolada jarrohlik amaliyoti talab qilinadimi? Agar talab qilinadigan bo'lsa, u qachon o'tkaziladi? Ko'pchilik bu savol bilan murojaat qilishadi bizaga. Demak, agarki jarrohlik usuli faqat to'g'rilash uchun yoki o'sha minus yoki plusini olish uchun zaruriyat bo'lsa, bolaga bu narsa
taqiqlanadi. Qilinadi faqatki bitta ko'z, misol uchun plus bo'lsa, ayrim darajada. Nisbatan farq katta bo'lsa, unda biz 10 yoshdan keyin bu bolaga bitta ko'ziga o'sha qilamiz. Bu bolajani bu refraksion operatsiya o'tkaziladi. Agarki oddiy minus bo'lib, o'sha miopik astigmatizm yoki miopiya bo'lsa, unda biz faqat kuzatamiz. Bemor bizaga har 4 oyda keladi. Har 4 oy 1 yilda 3 marta kelib tashxisini tasdiqlaydi va kerakli muolajalarni o'tkazib, dori-darmon beriladi. Bu o'sha minusi birdan ko'p oshish kerak emas 1 yil davomida. Onamiz o'z vaqtida bolasini ko'rsatganlari uchun bolalari mana ko'zlarini nuri tiklanishi boshlagan, to'g'rimi? Hammada ham bunday bo'lmasligi mumkin-ku. Ko'p holatlarda agar o'z vaqtida murojaat qilmasa, asoratlanishi mumkin-ku, to'g'rimi? Bu qanday asoratlar bo'lishi mumkin? Yoki qaysi vaqtda ona o'z vaqtida murojaat qilganini aniq bo'ladi. Shu haqda ham gapirib bera olasizmi? Chunki qachon men ona bo'lib farzandimni mana vaqtida olib bordim yoki vaqtida olib bormadim, yo faqat o'sha ko'zini mamnun qilib o'tirganini o'zida olib borganim o'zi yetadimi? To'g'ri savol beryapsiz. Afsuski, ba'zi hollarda, masalan, miopiyani yuqori darajalari bo'lishi mumkin. Bolalarda chunki 18-20 yoshgacha har bir inson o'sadi va inson o'sgan sari uni ko'zi ham o'sa boshlaydi va bu o'sha miopiyani yana ham rivojlanishiga olib keladi o'z navbatida. To'r parda yupqalashib, cho'zilib, yupqalashib, ba'zi paytda yirtilib o'tishi mumkin. Juda og'ir asorat va agarda uni vaqtida jarrohlik usul bilan bartaraf etilmasa, u ko'rlikka ham kelishi mumkin afsuski. Azizlar, mana yana bir muhim axborotga ega bo'ldingiz. Demak, farzandlarni ko'rish o'tkirligida biror bir o'zgarishni sezadigan bo'lsangiz, ko'zi og'rigandir, yo ko'p televizor ko'rdi deya bahona qilmasdan darhol shifokor ko'rigiga borishingiz kerak bo'ladi. Biz mana shunday faol onajonimizga, ya'ni mana shu yosh onaga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat sizga. Albatta, haqiqatan farzandning kelajagi uchun qayg'urganingiz bu bugungi kunda nafaqat siz uchun, balki bizni ko'rib turgan barcha yosh onalar uchun ham o'rnak bo'ldi degan umiddaman. Salomat bo'linglar. Tezroq yaxshi bo'lib keting. Ko'zoynaklarni ham tashing. Keyingi ko'rishganimizda ko'zoynaksiz ko'rishaylik. Kelishdikmi? Sog' bo'ling. Bizni e'tiborimiz markazda yana bir jarayon bo'lyapti. Bu jarayon haqida mening suhbatdoshim, oliy toifali shifokor Muhiddin Ziyovuddinov savollarimizga javob berishga shay bo'lib turibdilar. Assalomu alaykum. Muhiddin, bu yerda qanday jarayon ko'rishimiz mumkin? Nima bo'lyapti? Hozir bemorimiz bilan amalga oshirayotgan jarayonimiz bu asosan ko'zlarda yuzaga keladigan dangasa ko'z kasalligi yuzasidan. Shunaqa tashxis ham bormi? Dangasa ko'z. Albatta, bu dangasa ko'z kasalligi asosan boya aytib o'tganlaridek miopiya natijasida yoki ko'zning nur sindirish kasalliklari natijasida yuzaga keladi. Asosan bolalarda ko'proq kuzatiladi. Bu kasallikni davolash asosan 13-14 yoshgacha bo'lgan bolalarda samarali hisoblanadi. Demak, davolash usuli, to'g'rimi? Bu ambulatron davolash usuli hisoblanadi. Buning natijasida yuzaga kelayotgan dangasa ko'z kasalligini barvaqt va erta davolash samarasiga erishamiz. Bitta savol bersam, uzr, men shu narsaga e'tibor qaratdim studiyamizda efir boshidan bu bola bemalol o'tiribdi-da, men buni davolanib o'tiribdi-da deb ham o'ylaganim yo'q. Bu qanday davolash usuli? Nimaga bunday o'tiribdilar? Necha soat o'tirishlari mumkin? Shular haqida batafsilroq gapirib bering. Rahmat savolingiz uchun. Bu usul asosan hozir ishlatayotgan bu bepotensiallarimizni bosh miya hamda ko'z faoliyatini nazorat qilish uchun o'rnatilgan bo'lib, monitor orqali bemorga turli xil shakldagi video roliklar yoki multfilmlar qo'yib beriladi va buni bemor kuzatib boradi. Har bir harakatlarni, har bitta ranglarni, buning natijasida ko'zning to'r pardasida ishlamayotgan sezuvchi hujayralar qaytadan tiklanadi va ishlashni boshlaydi. Endi bir savol bermoqchiman. Qarang, mana shu jarayon to'g'risida gapirayotganiz, ko'zimning oldiga bir narsa keldi. U ham bo'lsa, ya'ni stol tennisi o'ynayotgan ikki inson va o'rtada yoqqa buyoqqa yugurayotgan o'sha qoptoqchasi, ya'ni o'sha maxsus tennis qoptoqchasi. Aynan mana shu jarayon ham biz aytayotgan dangasa ko'zlarni davolashga yordam bera oladimi?
Albatta e'zozbek aka, bu ham ko'zlarni doimiy harakatini, ya'ni mashqini yuzaga keltiradi va ko'zlarda quvonlanish holatini kuchaytiradi va natijada bu ham dangasa ko'z kasalligini davolashda samarali hisoblanadi. Mana shu davo olayotgan bolachamizni ko'ziga qarasam, ko'proq u charchab uyqusi kelayotganga o'xshayapti. Buni qanchalik ham mohiyati nimada? Buni bolani faqatgina o'sha multfilm yoki biror bir o'sha tasvir bilan chalg'itishmi yoki mana shu o'rnatilgan vositalari qandaydir yana ta'sir ham ko'rsatadimi? Odatda klinikada bitta ko'z bekitiladi. Demak, o'tkazgan joyi chegaralangan. Umuman tashqidan hiç kim xalaq bermaydi bunga. Quloqiga maxsus naushnik taqiladi. Shu orqali bu shovqinlarni eshitmaydi, chalg'itmaydi bolani. Bolaga qo'yiladi maxsus lubo multfilm boshqa narsa qo'yiladi, lekin ishlash jarayoni shu multfilm impuls orqali yoqiladi. Impuls orqali dangasa ko'z ishlab ketadi. İşlemegen payette multik uçadı. Demek bola ozu da uşu istekini, hokşini bildirgenden kekin impuls orkali yok oladı. Ozu hoklamegen payette de bunu impuls veriladı. Şimdi bir orkali impuls verilgenden kekin multik işlep ketadı. Biz boydan beri xavotirda bola efirni boshidan oxirigacha kompyuterda o'tiribdi deb, yo'q, bu xolagan paytda ko'rar ekan-da. Bu o'shaning uchun davolash uslubi hisoblanar ekan. Rahmat sizga. Kech o'ylab ko'rganmisiz, bolani dars tayyorlashi uchun siz taqdim etayotgan partasi yoki stuli qanday balandlikda yoki u sizning farzandingizga mosmi yoki mos kelmaydimi? Sababi aynan ko'pgina kasalliklar, xususan ko'z sohasining kasalliklari ham ko'z kasalliklarining ham uchrashi mana shu oddiygina tuyulgan qoidalarni buzilishi orqali yuzaga kelishi mumkin ekan. To'g'ri aytasiz, Ozbek, ko'p holatlarda onalar e'tiborsizlik qilamiz-da, bolalarimiz dars bilan shug'ullanyapti deb xotirjam yumushlarimiz bilan band bo'lamiz. Lekin bolalarimizni ko'zlarida o'zgarish ketyaptimi, yo'qmi, ularni dars qilishida, kompyuter oldida o'tirishi yoki kitob o'qishida qanday o'tirishi kerakki, ularni salomatligiga ziyon tegmasin, ko'zining nuri ketmasin, kasallik paydo bo'lmasin va biz xotirjam yuraylik onalar. Shu haqda ozgina gapirib bersangiz. Birinchi navbatda ekran 45-50 santimetr bu eng xavfsiz masofa. O'shani 45-50 santimetr bo'lgani yaxshi. 70 santimetrgacha ham bo'lishi mumkin, no 45-50 dan kam emas. Bu degani kam yaqinroq kelish kerak emas bola. Bu birinchisi. Ikkinchisi nur chap tarafdan tushib turish kerak. Yorug'lik. Bu tabiiy bo'ladimi? Optoma yoki bu sunni chiroqli bo'lsa ham chap tarafdan kelish kerak. Demak, oyna chap tarafda bo'lish kerak. Agar qorong'ida ishlayotgan bo'lsa, chap tomonda sunni nur yonib turish kerak. Shu to'g'ri bo'ladi. Ham bolacha iloji boricha bo'yni tekis turish kerak. Mana bunday yotib olibmas, albatta o'tirgan holatda yotib o'qish bu zarar. Uni ham ko'pchilik tushunmaydi. Ko'pchilik ko'z uchun zararli bo'ladi. Yotib agarki o'qisa bolalar, yotib kompyuterda foydalansa yoki planshet bilan foydalansa. O'shanga o'tirgan holatda 45-50 santimetr va chap tomondan nur. Mehmonlarimizdan ham mana savol bermoqchi bo'lganlar bor ekan. Marhamat. Mana yosh bolalar kechasi chiroqni o'chirib qo'yib, kompyuter o'ynashga, televizorga qarashga qiziqadi. Shuning ko'zga qanchalik darajada bu zarari bor? Kompyuter monitori, telefon monitori ko'k rangi chiqaradi. O'sha ko'k rangi chiqargan bu uchun zarar. Ayniqsa qorong'ida. Bu uchun maxsus telefonlar bilan ham nur tushgan paytda foydalanish kerak. Uni qop qorong'ida foydalansangiz faqat ko'z uchun zarar bo'ladi. Bu nur juda zararli ham psixologik jihatdan ham o'sha melatoninni ham kam chiqaradi. Melatonin bu uyqu uchun zarur gormon, shu gormon chiqarishi pasayadi.
aynan ko'k rang haqida gapirdik. Ko'zga ranglarning ta'siri bor. Ya'ni ovqatlanadigan xonani devorini rangi masalan yorug' rangda bo'lishi kerak deyiladi. Ko'proq o'sha sarg'ish rangda bo'lsa ishtahani ochadi ham deyishadi. Lekin masalan yo'laklarning rangini ko'k yoki kimdir masalan shu yotoqxonasini ko'k rangda bo'yaydi. Mana shu ranglarni ham insonni ko'rish qobiliyatiga ta'siri bo'ladimi yo'q bu faqatgina kayfiyat va o'sha gormon chiqazish uchun ta'sir ko'rsatadimi? Avvalambor ko'z uchun yoqadigan ranglar och ranglar. Ha. Demak, oq yoki bej yoki och ranglar bo'lsa ko'z uchun yoqimli rang bo'ladi. Azamat Farhadovich, bekorga men ovqatlanadigan joylar yoki biror bir joylarda ovqatlanish maskanlarida boshlamadim. Sababi juda ham men sevgan sahifa boshlanyapti, u ham bo'lsa. Demak, oziq-ovqatlarni bizni salomatligimizga ta'siri, xususan ko'z kasalliklarida tavsiya etiladigan oziqaviy moddalar, ovqatlar yoki mana shu turli xil polis ekinlarga yetib keldik. Demak, shifokorimiz, oftalmologimiz Sadoqat Nazirova bugun studiyamizdalar. Assalomu alaykum. Hammamizga ma'lumki, iste'mol qilingan oziq-ovqatlar inson organizmiga o'z foydasini ko'rsatadi. Bu o'z foydasini nafaqat turmush tarzi, umr ko'rishi, salomatligi bir qatorda ko'zlarimizning funksiyasiga ham o'z ta'siri bor. Hozir bir necha mahsulotlar yordamida ko'rib chiqamiz, qaysi mahsulot ko'zlarimiz uchun qanday foydaligini. Birinchi mahsulotimiz sabzi. Sabzi o'zida vitamin A saqlaydi. Vitamin A bu ko'z qurishini oldini oluvchi modda hisoblanadi. Bundan tashqari sabzining tarkibida bitta keratin moddasi ham mavjud. Bizda shifokorlar ko'pincha bemorlarga tez-tez sabzi iste'mol qilishni nafaqat sabzi, bundan tashqari sabzi sharbatini iste'mol qilish ham taklif qilamiz. Haftada 1-2 marta ayniqsa bolalar iste'mol qilishi juda ham foydali. Keling, hozir so'raylik. Asadbek, sabzi yaxshi ko'rasizmi? Yaxshi ko'raman. Keyingi mahsulotimiz bizda qovoq. Qovoq o'zida lutein saqlaydi. Bu polis mahsulotimizdan uy sharoitida turli xil taomlar, salatlar, hattoki shirinliklar ham iste'mol qilish mumkin. Keyingi mahsulotimiz pomidor. Pomidor o'zining tarkibida vitamin C'ni saqlaydi. Ayniqsa pomidor bilan birgalikda zaytun yog'larini iste'mol qilish ko'zlar uchun foydali. Tushunarli. Bu yerda o'rmon mevasi ham turibdi. U haqida ham nima axborot berasiz? Butta mevasi bu juda ham foydali bo'lib, o'zining tarkibida B guruh vitaminlarini ko'p saqlaydi. B1, B12, A vitamini. Ayniqsa chernika tez-tez iste'mol qilinib tursa, katarakta kasalligini oldini oladi. Juda ham foydali ekan. Bundan tashqari mahsulotlarimiz orasida baliq ko'rishimiz mumkin. Lekin baliq qizil baliq. Bu lasos, tunis, skumbriya kabi baliqlar o'zida to'yinmagan omega 3 yog' kislotalarini saqlab, bu ko'zlarimizni qurib qolishini oldini oladi, to'r pardani oziqlantiradi. Tushunarli. Yozayotgan dasturxoningizda mevalarni rang-barangligi va ularni sifati va foydasini eng birinchi navbatda maqsad qilib bezatadigan bo'lsangiz, oila a'zolari uchun bu faqatgina foydadan xoli emas bo'ladi. Biz esa davom etamiz. Efirda hasta bo'lmang dasturi. Dasturimiz davomida biz turli xil ma'lumotlarda aynan ko'z kasalliklariga xos bo'lgan belgilarni, ularni oldini olish, davolash chora-tadbirlari haqida sizga ma'lumotlarni taqdim etib boryapmiz. Studiyamizda mehmonlarimiz bor va aynan mehmonlarimizga murojaat etmoqchiman. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va menimcha birinchi shifokoringizdan suhbatni boshlaymiz. Bular qanday kasallikni boshlaridan o'tkazdilar va qanday jarayonlar kechdi? Bemorimiz Malika opa, 72 yoshli. Katarakta kasalligi va ochiq burchakli glaukoma xastaligi bo'lgan edi. Bemorimizda 3 oy oldin glaukomaga qarshi jarrohlik amaliyoti bajardik. Bugun kataraktaga qarshi fakemulsifikatsiya operatsiyasini bajardik. Bemorimiz operatsiyadan keyin mana hozir 2 soatdan keyin oldinglarda o'tiribdilar. Ha, 2 soat bo'ldi. 2 soat bo'ldi operatsiya bo'lganiga. Endi Malika opa sizga murojaat qilamiz. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum hammaga. Men yaxshi chiqdim operatsiyadan. Hozir sog'ligim yaxshi. Ko'zim birinchi tuman bo'ldi. Keyin xiralashib ketdi o'zidan o'zi. Oldin shu glaukoma bo'lganiga ko'zim o'zidan o'zi ko'rmay qoldi. Vrachlarga borganimga davleniyasi ko'tarilibdi dedi. Keyin aytdim tez doktorga boray dedim, bordim. 2 marta mana operatsiyadan o'tdim. Bugun shuni operatsiya qilgan bo'lsam birdan sog'ayib tuppatizik bo'layapman. Men shundan xursandman. Bularga juda ham katta minnatdorchilik bildiraman. Har doim sog' bo'lib yurishsinlar.
Tazimat Farhadi shu o'rinda to'ldirmoqchi edim. Viloyatlarda mana shu bemorlarni saralash va bemorlarga joyida yordam ko'rsatish muolajalarini ham bugungi kunda yo'lga qo'yilgan, to'g'rimi? Albatta. Siz har hafta chiqamiz. Har hafta. Har hafta har bitta viloyatlarga chiqamiz. Joyida agarki xizmat ko'rsata olsak, joyida xizmat ko'rsatamiz. Tuman darajada ham, viloyat shifoxonalarida ham 14 ta filialimiz mavjud bizani. 216 ta shifokor ishlaydi bizda hududlarda. Barcha fuqarolarimizga ham shuni aytib qolar edik. Agar siz uyda o'tirib, ko'zim xiralashdi, mayli o'tib ketar desangiz, yo'q. Bugungi kunda bizning yurtimizda har bir tuman darajasida shunday mutaxassislar borib sizga tibbiy xizmat ko'rsatadilar. Va shu onaxonga o'xshab o'z vaqtida borsangiz, ko'z nuringizni saqlab, salomatligingizni mustahkamlagan bo'lasiz. Malika opa, sizga minnatdorchilik bildiramiz. Salomatligingiz bundan-da mustahkamlanishi va farzandlar, nabiralar baxtini ko'rib yurishingizni tilab qolamiz. Sizlar ham sog'-salomat bo'lib yuringlar. Navro'z bayramlarini yaxshi o'tkazinglar keladigan. Rahmat sizlarga. Sizlarday vrachlar boridan juda xursandman. Salomat bo'ling. Azizlar, bizdan uzoqlashmaysiz. Bir necha soniyalardan so'ng biz glaukoma kasalligi haqida suhbatlashamiz. Bizni kuzatishni davom eting. Dasturimiz davom etadi. Va'dalashganimizdek, biz glaukoma kasalligi haqida suhbatlashamiz. Glaukoma kasalligini nomini eshitgan insonlar juda ko'pdir, lekin aynan bu qanday kasallik va uning xavfli tarafi qayerda ekanligini ko'pchilik bilmasligi mumkin. Dilshod Abdunazarov bugun bizning mehmonimiz. Assalomu alaykum Dilshod aka, xush kelibsiz. Dilshod aka, glaukoma kasalligi bu qanday kasallik va uning xavfli taraflari nimada? Glaukoma kasalligi bu juda og'ir murakkab kasallik, surunkali ko'z kasalligi bo'lib, bu kasallikni kechishi ko'z ichki bosimi oshishi, ko'ruv maydonini qisqarishi va ko'ruv nervini zararlanishdan kechadigan kasallik. Va bu kasallikdan biz qo'rqamiz. Vrachlar qo'rqadi, chunki bu kasallik qaytmas ko'rlikka olib keladi. Demak, vaqtida qaralmasa, muolaja qilinmasa, butkul ko'rlikka to'xtashi to'xtaydi. Bilasizmi, buni olib kelishiga ko'z bosimi dedingizmi? Shunday. Ko'z bosimi o'zi nima? Misol uchun ko'pkini tomoshabinlarimiz ko'zni ham bosimi bo'lishi mumkinmi? Bu nima degani deb so'rashi mumkin. Bu nima o'zi? Insonda qon bosimi degan narsa bor. Shu tomirlarni, demak, tonusi, shu qon aylanish natijasida ko'zni ham shu yumaloq shar shakliga ega bo'lishiga ko'zni ichki bosim sabab bo'ladi. Va bu trik jarayon, bu trik a'zo. Va mana shu monitorda ko'rinyapti hozir, ko'z ichki bosimida ichki suyuqligi paydo bo'lyapti. O'sha biz sizlar demak tana deymiz, chiqib mana qoshdan aylanib, sekin tashqariga chiqib ketyapti. Mana bu murakkab tuzilgan ichki tor pardadan, ya'ni chiqib ketyapti. Lekin agarda bosim oshib ketsa, mana shu ko'z nerviga zarar berib, uni atrofiga olib keldi. Mana endi sekin paydo bo'lyapti ko'rish maydoni torayishi. Ha, shunday ko'ryapsizlar. Qarib ketadimi? Da, chekkadan boshlangan holda ko'rib torayadi-da, qorayib keladi. Bemor buni sezmaydi. Mana mana shu yerda bizning muammoimizki, ko'rish maydoni yo'qolishi qayta tiklanmaydi. Va bemor o'rtani ko'rgan uchun, markaziy ko'rishi bo'lgani uchun, ko'rishim turibdi-ku deydi va qo'rqadi. Aytganimizdek, shifokorga kechib boradi. Kasallik rivojlanyapti. Keyingi boshlariga boryapti va ko'r bo'lish mumkinsa, yo meni ko'zim ko'ryapti-ku, men qo'rqaman. Kerak bo'lsa 100% ko'rishi mumkin bemor, to'g'ri ko'rishni. Lekin afsuski, haligi tuna torayib borish natijasida o'rtadagi ko'rish saqlangan oxirgi holda to'satdan yo'qoladi. Bo'ldi, shu bilan demak ko'rish ishlamaydi. Endi glaukomani shunisi xavfliki, u og'riqsiz va og'riqli bo'ladi. Qisqa tushuntiradigan bo'lsa. Mana hozirgi onaxonda og'riqsiz formasi bo'lgan. Ularni bitta ko'zlari ko'rmaydi. Hozir ko'rmaydi. Bitta ko'zlari o'tkazib yuborganlar. Tushunarli. Operatsiya bo'lgan, lekin o'tkazib yuborganlar. Ikkinchi ko'zlarida bizga tekshirdilar-da, katarakta bor deb keldilar. Ko'rsak, glaukoma, uni shikoyatlari yo'q, ya'ni. Ya'ni katarakta tufayli ko'z xira. Og'riqsiz shakli. Og'riqsiz shakli. Biz ko'rib, ya'ni shifokor ko'rib, tashxis to'g'ri qo'ydi va vaqtida biz glaukomani to'xtatdik, operatsiya qilib bosimini tushirdik, saqlab qoldik, bosim normal va keyin ma'lum vaqtdan keyin kataraktaga bordik. Shuning uchun aholining 40 yoshdan katta qismi, yoshligilar davriy ravishda
tibbiy ko'rikdan o'tishlari shart. Ya'ni yiliga yiliga 2 marta, kamida bo'lsa 1 marta. Va chunki glaukoma bu yosh o'tish bilan paydo bo'ladigan, kerak bo'lsa irsiy beriladigan kasallikda bemorda shikoyat yo'q. Mana shuning uchun biz uni og'ir kasallik va birinchi navbatda e'tibor beriladigan kasallik deb baholaymiz-da. Va shunda bemor shikoyat qilmagan belgisini bilsak, ana o'sha vaqtdan davolashni boshlashimiz kerak. Shunda biz ko'zni to'liq sog'lom holatda ushlab qolishimiz mumkin. Jarayon avj olib ketishini to'xtata olamiz. To'xtata olamiz. Bu qo'limizdan keladi va bu texnologiya mavjud. Hamma sharoit bor, hamma uskunalar bor, kadrlar tayyorlangan. Faqat bemorlarni o'sha murojaatini yo'lga qo'yishimiz kerak va birlamchi zvenoda glaukoma oldini olish uchun chora-tadbir qilishimiz kerak. O'zi biz bilamiz qon bosimlarining ham o'zining me'yori bor-da, ko'zni ham bosimini me'yori bormi? Albatta, glaukomani oldini olish maqsadida birinchi navbatda ko'z bosimiga e'tibor beriladi. Chunki bemorda shikoyat yo'q va ko'z bosimi bu nisbiy ko'rsatkich, asosiy ko'rsatkich emas. Asosiysi emas. Asosiysi emas. Chunki shunaqa glaukoma borki, me'yoriy glaukoma, bosimli glaukoma past ko'z bosimli glaukoma. Qattiqki past bo'lganda ham, bos bo'lganda, ya'ni bosimni o'lchayverasiz. Bosim me'yori chiqaradi, ya'ni ko'zning ichki bosim me'yori bu qabul qilingan 18, demak, simob ustun millimetrdan 26 millimetrgacha oraliqda. Mana 18 desak yaxshi, 25-26 bu tepa chegara bo'lib, undan tepasi bu xavf tugul gumon paydo qiladi. Bemor shikoyat bo'lmagan holda. Lekin o'sha me'yoriy bo'lgan holda ham biz ko'rib maydoniga e'tibor berishimiz kerak. Ko'z bosimini o'lchadik, bu norma bo'lsa, bunda glaukoma yo'q degan fikr bo'lish kerak emas. Mana shu yerda vrachni ehtiyotkorligi baland bo'lish kerak. Shikoyati bormi, yo'qmi? Ikkinchi holati bu ko'zu nervining holatini qorachoq orqali tekshiramiz. Har bir bemorkini o'zgarish paydo bo'lgan bo'lsa, ko'rish bosimi me'yoriy bo'lsa ham, bunga qarab biz yana gumon qilamiz. Yoki ko'r maydoni chegaralanib torayapti-da, ko'rish ko'z ichki bosimi me'yoriy. Bunda ham gumon qilamiz. Keling, hozir fursatdan foydalanib, mana shu asbob-uskunalar orasida ko'rish imkoniyati bormi tekshirish? Albatta, biz olib kelganmiz, hozirgi paytda keng qo'llaniladigan portativ TVG deyilardi. Ya'ni bu screening tekshirishi mo'ljallangan. Mana hozir biz bemorimizda va shifokor yordamida mana shuni ko'rsatmoqchimiz. Keling, bemor tayyor. Tayyor. Bemor tayyor. Tayyor. Qatga o'tirish kerak. O'tiring. Qanday qo'ydim ayt? Shu yerda o'tirsam bo'ladimi? Temurjon Jo'rayev, hozir siz asbob ahamiyati yo'q. U hozir bu yerda bemalol o'tirasiz. Mana shu uskuna, mana portativ holat, bu juda qulay. Hozirgi paytda biz bu uskuna bilan, demak, respublika hududlarida birlamchi shu tumanlarda mana shuni skrin tekshiruviga qo'yyapmiz namuna sifatida. Mana hozir ko'rsatamiz. Bemor o'tirgan vaqtda, demak, yegini ko'tariladi. Mana demak, tekis holatga va ko'zni qarashi 45 gradus, mana bu yoqqa qaraysiz. Mana shunday da. 35-45 gradus atrofida bo'ladi-da. Qovoqqa qo'y. Og'riyaptimi, Ezozbek? Og'rimadimi? 22 chiqmas, sekund, 2 sekund o'lchab javob beradi. Demak, tepa qovoqqa qo'yiladi. Bu kontaktli usul hisoblanadi. Bu ko'zam 22, bu ko'zam 22, demak biz aytdik hali 18-26 orasida desak, demak bu me'yor ko'rsatadi. Demak bularda haqiqatdan hozir glaukomada biz yo'q deb baholashimiz kerak. Bularda xursand bo'lib ko'zimga yosh keldi. Xursand bo'lib ketdi, xursand bo'lib ketdi. Mana hozir sog'lom ekanman. Lekin bu kasallik menda uchramasligi uchun, oldini olish uchun nima qilishim kerak? Albatta, oftalmolog ko'rigiga sog'lom odam bormasligi mumkin. Lekin biz sog'lom bo'lgan holatda 40 yoshdan katta deganimizki, masalan, keldi bemor kardiologga yoki endokrinologga, yoshi 40 dan oshgan. U o'zini holatini baholagandan keyin siz yoshi shunaqa ekan deb ko'z ichki bosimini o'lchashga yo'naltiriladi. Mana doktor, demak, yoki hamshira buni o'lchaydi-da, me'yori chiqdi. Demak, shikoyatingiz yo'q. Taxminan siz sog'lom toifada ketaverasiz. Lekin mana shu o'lchaganda gumon bersak, bu o'z-o'zidan oftalmologga borasiz yoki bo'lmasa haligi gap 40 yoshdan katta bo'lgandan keyin baribir ko'zingni taqishga to'g'ri keladi, bu narsa ham bor. Ko'zingni taqish uchun albatta oftalmolog kerak. Ikkinchi tomondan nazorat oftalmolog tomonidan ko'rishingiz bo'yicha.
borganda tekshirib, to'liq tekshirishdan o'tasizdi, ana unda sizda glaukom bor yo'qligiga u xulosa qiladi. Endi haligi gumon paydo bo'lsa, glaukomaga gumon degan alohida tashxis bor. Aniq tashxis qo'yish. Chunki biz aniq tashxis qo'yamasak, bo'ldi, o'tkazib yuborsak muammoda bu ko'rlik ketadi va deylik aybdor bo'lib qolamiz. Aniq tashxis qo'ysak, bemorga tushuntirsak, "Mening ko'zim sog'lom-ku" deydi. Bu glaukom agar paydo bo'lgan bo'lsa, nima qilishimiz kerak degan savol hujub paydo bo'ladi. Albatta. Unda birlamchi biz ko'z dorilariga, ya'ni ko'z tomchilariga murojaat qilamiz. Bu ko'z tomchilarini berishdan maqsad ko'z ichki bosimini pasaytirish. Chunki bosim oshdi, baholaymiz endi. Tushunamiz. Glaukomada. Shunda biz mana bu mulyajda ko'rishimiz mumkin. Glaukoma demak hali ettik ikki xil shaklda bo'ladi. Og'riqlik, og'riqsiz, og'riqli bo'lgani bu yopiq burchakli glaukoma bo'lsa, demak mana bu rangdor parda oldi kamerani bekitib qo'yganda to'sadi, bosim oshadi, og'riq paydo bo'ladi. Bu og'riq shunaqa og'riqki, bemor uyda yota olmaydi. Dori bilan tushmaydi u. Demak, shifokorga shoshilinch ravishda borishga majbur. Chunki uning boshi og'riydi, ko'z qizaradi, ko'ngli ayniydi, qusadi, shunaqa og'ir ahvolga olib keladi. Ba'zida tashxis noto'g'ri qo'yib qo'yiladi. Ya'ni bu qon bosimi oshib ketdi, boshqa bo'ldi. Lekin bunda sabab ko'zni glaukoma o'tkir xuruji paydo bo'lgan bo'ladi. Ya'ni bu yerda og'riq asosiy ko'zi o'zida emas, bosh, tana, ko'ngil aynish umumiy belgilar ketdi. Umumiy belgilar ko'zda olgan. Ko'zda shubhalanmaslik ham mumkin. Ha, lekin ko'z qizarganiga boshqa shamollashtigan yog'lanish deyiladi-da va ba'zida boshqa yo'nalish shifokori e'tibor bermay qolishi mumkin. Endi shu paytda xuruj dedik. Ya'ni bu og'riqli holat. Unda maqsad shu qorachiq kengayib qolganda uni toraytirish uchun maxsus dorini tomizib turib, agar bemor vaqtida kelgan bo'lsa, bu toraytirish hisobiga burchak ochiladi va haligi sirkulyatsiya tiklanadi va og'riq yo'qolib, ko'z bosimi tushib, vaqtinchalik holat tinchlantiriladi. Lekin buni oldini tugatish uchun yoki lazer operatsiya qilinadi yoki jarrohlik operatsiyasi qilib bu kasallikdan qutulishimiz kerak, ya'ni bu xurujdan. Endi haligi og'riqsiz shakl dedik, bu ochiq burchakli glaukoma bo'lganda biz berayotgan dori tomchilari mana bu yerdan chiqayotgan suyuqligini ishlab chiqarishni kamaytiramiz. Va yoki bo'lmasa uni oqib ketish holatini yengillashtiramiz. Mana shu mexanizm tufayli bosim pasayadi. Va bu vaqtinchalik holat. Suhbatimiz juda qizg'in borayotganligi uchun men savol beradigan muxlislarimiz bor. Sababi faqatgina xasta bo'lmang dasturi orqali to'g'ridan to'g'ri yetakchi mutaxassislar bilan suhbatlash imkoniyati bo'ladi. Marhamat, ruxsat bersangiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Men bir bemorim har doim ko'z tomchilaridan foydalanadi. Muntazam ko'z tomchilaridan foydalangan holda bu bemorda glaukoma kasalligini boshlang'ichmi, o'rta darajada bo'lgani menga noma'lum, o'sha kasallik orqaga qaytadimi va operatsiya xolasiga olib bormaydimi degan savol beryapman. Har bir dorini demak ijobiy va salbiy ta'siri bo'ladi. Doimiy dorini ta'sirda qoldirish mumkin emas. Keyingi davolash usullari bu ko'zni holatiga qarab, glaukomaning bosqichiga qarab lazer bilan davolash usullari mavjud. Ya'ni u og'riqsiz deylik, yotmasdan ambulator ravishda bajariladi va xavf kam. Lekin bemordagi glaukoma kasalligi rivojlanib ketgan bo'lsa va bu lazer bilan davolash imkoni chegaralangan bo'lsa, albatta jarrohlik usuliga kelib taqaladi va bu oxirgi usul. Bu usul ham demak, shifokor tomonidan malakali ravishda bajarilsa, boshqa bo'lsa, maqsad o'sha holatni saqlab qolish. Uni yaxshilash emas. Shuning uchun dori tomchilari bu vaqtinchalik bo'lib, tez orada radikal usulga o'tish kerak va holat saqlab qolish kerak. Chunki shunaqa bemorlar bo'lganki, yana ikkinchi narsa bu vrachga bo'lgan ishonch. Bu juda muhim ekan, chunki mana tajribamizda sinamiz, ishonch bo'lsa, nima qilsangiz qiling, men sizga ishonaman deydi. Bilasizmi, bemorlarim bor. Hozir 20 yildan oshi davrda ko'z sog'lomlay turibdi. Operatsiya qilingan. O'sha birinchi bosqichida. U ishonganidan o'sha payt tavakkal qilgan. Rishod aka sizga rahmat va albatta bugun ko'rsatuvimizda o'zlarining eng qimmatli maslahatlarini bergan barcha shifokorlarimizdan, ya'ni Respublika ixtisoslashtirilgan ko'z mikroxirurgiyasi ilmiy amaliy tibbiyot markazining professorlarini, barcha ustozlarini studiyamizga yana bir bora taklif etaman.
Bugün ko'rsatuvimizda ishtirok etgan va qimmatli maslahatlarni bergan tibbiyot fanlari doktori professor Azamat Yusupov boshchiligidagi barcha jamoaga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat, salomat bo'ling. Azizlar, bugun siz xasta bo'lmang dasturini navbatdagi sonini tomosha qildingiz. Unutmang, siz baxtli hayotga munosibsiz. Xasta bo'lmang. Sog' omon bo'ling. Salomat bo'ling.